barcha barchaga assalomu alaykum kanalimga xush kelibsiz bugungi video darsimda men sizlarga kundalik hayotimizda uchrab turadigan jumlalar ya'ni daily conversations haqida aytib bermoqchiman aynan ulardan eshitmay qolganimizda qaytarib takrorlab yuborishlarini iltimos qilishlarini so'rashimiz mumkin bo'lgan jumlalar bo'lmasam boshladik Sorry, but I didn't quite catch that. ya'ni kechirasiz. Eshitmay qoldim I beg your pardon. Kechirasiz? im afraid i didn't quite hear what you said. qo'rqamanki nima deganingizni eshitmay qoldim Sorry, but I missed that. kechirasiz lekin o'tkazib yubordim kimdir bilan suhbatlashayotganingizda eshitmay qolsangiz aynan mana shu jumlalarni ishlatib ular sizga aytgan oxirgi jumlalarini takrorlab yuborishlarini iltimos qilishingiz mumkin azizlar bu yerdagi mana shu to'rtta jumlani men so'zma so'z tarjima qildim ya'ni siz yaxshiroq tushunishingiz uchun suhbatlar davomida ularni almashtirib almashtirib ishlatishingiz mumkin keyingi video darsimizda ko'rishguncha omon om, bo'ling